Bir xil rusum va rangdagi turna qator mashinalar korteji. Oxiri ko'rinmaydigan xarajatli urf-odatlar va to'yxonalardan to'lib toshayotgan odamlar soni bilan prezident Mirziyoyev ham kurashishga bel bog'lagan. Biroq shu vaqtgacha O'zbekiston tarixida prezidentdan o'tib bir narsa deyolmagan Senat kutilmaganda prezident Mirziyoyev tashabbusiga qarshi chiqdi. Shu yil mart oyining boshida Mirziyoyev o'tkazgan video selektor majlislaridan audio sizdirildi. Kunizning xabar berishicha Mirziyoyev to'ylarni ixchamlashtirish bo'yicha prezident qarori emas, balki Senat qarori chiqarishga va'da bergan. To'y eng ko'pi 150 kishiga, osh 200 kishiga bo'ladi. Qaror chiqadi, qaror. Prezident qarori emas, Senatning qarori chiqadi. Qani birortang g'ing deb ko'rchi degan Shavkat Mirziyoyev. Shundan ko'p o'tmay O'zbekiston Senati to'y haqida qaror loyihasini xalq muhokamasiga qo'ydi. O'zaning xabar berishchi ushbu qaror loyihasi internetda 1 million 600 ming foydalanuvchi tomonidan o'qilgan. Ko'plab fikr-mulohazalar bayon etilgan. Keskin noroziliklar ortidan 31 mart kungi yalpi yig'ilishda Senat bu qarorni ma'qullamadi. Senat qarorini yanada takomillashtirish ishga va bu borada respublika komissiyasini tuzishga qaror qildi. Oradan roppa-rosa 2 oy o'tib, yig'ilgan Senat kutilmaganda prezident Mirziyoyevning selektorda aytgan gaplariga qarshi to'xtamga keldi. To'ylar to'g'risida qaror chiqmadi. Senatorlarning fikricha to'y va boshqa oilaviy marosimlarni ixcham va kamxarj qilib o'tkazish uchun qattiq me'yorlarni o'rnatish emas, balki fuqarolarning ongli ravishda qaror qabul qilishlariga erishish lozim. Xalqning xohishi shunday. Ko'pchilik fuqarolar shusiz ham ixcham va kamxarj to'y o'tkazishmoqda, degan senator Zayniddin Nizomxo'jayev. Senatning prezidentga qarshi chiqqani bir tomon bo'lsa, ijtimoiy tarmoqlarda bu qarorlarni kutib turgan foydalanuvchilarning hafsalasi pir bo'lgani bir tomon bo'ldi. Ayrimlar Senatning bu chiqishini O'zbekistonda ham demokratik o'zgarishlar bo'layotgani nishonasi sifatida talqin qilishdi. Chunki o'zbekistonliklar prezidentning aytgani aytgan, degani degan siyosatga ko'nikib qolishganda. Senat esa go'yo xalq irodasi degan tushunchalar borligini amalda ko'rsatishga harakat qildi. Boshqa tomondan esa Senatning bunday qaror olishiga prezident Shavkat Mirziyoyevning to'y borasida fikrlari o'zgargani bilan bog'liq ekanligi ham aytilmoqda. Yoshlar ittifoqi raisi Qahramon Quronboyevning Namanganda to'y kortejini to'xtatib, kelin-kuyovni taksiga solib yuborganini hamma gapirdi. Prezident Mirziyoyev ham o'zining maslahatchisi bo'lmish Quronboyevni bu ishi uchun xiyonatchiga chiqardi. Men to'y masalasini u bir yilda hal bo'lmaydi. Nima uchun cho'zayapman? Muhit paydo bo'lishi kerak. Oldin prezident aytdi deb to'yni to'xtatish bu prezidentga xiyonat, degan Shavkat Mirziyoyev. Kuzatuvchilar mana shu gapdan so'ng Senat qaror chiqarmaslikka qaror qildi deyishmoqda. Biroq bu borada hali oxirgi so'z aytilmagan ko'rinadi. Senatorlarning olamshumul bayonoti chiqqan kuni Olmazor tumaniga tashrif buyurgan Shavkat Mirziyoyev yana to'ylarni cheklash haqida gapirgan. To'yga o'zi kim javob beradi? Mana yomon to'y bo'ldi, bizga nomaqul to'y bo'ldi. Kimga jazo berish kerak? Ana shu jazo berayotgan odamni topib, qarorni qabul qilamiz. Prezident Olmazor tumaniga 50 kishidan iborat to'y qilishni boshlab berishni topshirgan. U har bir mahallada mana shunday bittadan namunaviy to'y o'tkazishga chaqirgan. Mirziyoyev Senat to'y haqida qaror qabul qilayotganida ekranlarda mana shu namunaviy to'ylarni ko'rib turish kerakligini aytgan. BBC O'zbekiston Senati bilan bog'landi. Ma'lum bo'lishicha senatorlar to'ylar haqidagi bayonotini tushgacha ma'lum qilgan. Prezident Shavkat Mirziyoyev esa katta ehtimol bilan Olmazor tumanida kunning ikkinchi yarmida gapirgan. Senatdagi mas'ulning bizga aytishicha Senatning to'y haqida cheklovlar kiritmasligi xalqning xohish irodasiga asoslangan. BBC mas'ulga Shavkat Mirziyoyev Senat to'y haqida qaror chiqarishini aytayotganini bildirdi. Shundan so'ng Senatdagi manba xalq to'ylar ixchamlashishini istasa, bu borada qaror qabul qilish masalasi yana ko'rib chiqilishi mumkinligini aytdi. Xullas, Mirziyoyevning so'nggi chiqishiga qaralsa, u dabdabali to'ylarni Senat qarori bilan, agar Senat tasdiqlamasa, prezident farmoyishi yoki qarori bilan to'xtatish shashti bor.